Azimchik zo'r vayn oladi, a? Balla qizlarga chiqqan bolami? Да, o'sha bola. E, tuppa tuzuk bola edi-ku. Far far bo'lib turadi-da. Azim o'zi Gilamni men shunday yuvaman. Far, far. Xohishing zo'r ekan. Ikkilanib qoldimda, nima deyishni bilmay qoldim. Jirpillanib yurishdan oldin ikkilanib yurish kerak ekan, a? Komil inson bo'lib yetishibsiz, Yunka. Lilxuramovdan o'rnak olaman. Meni ham Lilxurramovdan 1 kilo 1 kilo piyoz olib turaman. Nizamo ham piyoz sotadilar. O, arzonroq qilib berarmikanlar? Piyoda yursang, arzonroq qilib beradilar. Qo'chqorda yurishni yaxshi ko'raman-da. Rus tilidan kontent qilsam, hamma hate qilar ekan. Sassiq, sassiq kommentariyalar yozib ketishadimi? Talanting yo'q deyadilar. Ular haq. Voy, sizdan kutmagan edim. Hazillashaman-da, sovchi. Yulduzday kirib keldingiz hayotimga de. Zo'r qiz ekansiz, bori shu bitta ko'rganimdan buni tushungandim. O'zbekistonda bittaman de. G'iyos Boytayev ham siz bilan. G'iyos. Shamollab qolmang faqat. Cho'chimang. Inga, Inga deb chaqirib qolsam yugurib keling faqat, xo'p?